Ko'rgan цепочка m bor. Kumush berib yubormoqchimisiz? Да. Serios? Да? Bu galgi o'ljamizni uchi muchi puchi chuni qiz bola variant, ya'ni Sinurni hozir sekin kelib turib moshinasini shimon qilamiz. Ozodni o'zi ham shu yerda ekan, sekin borib. Ha, syomka qotdimi deydi. Ha, bo'ladimi? Mumkinmi? Bo'pti, aka, tezroqmi? Ha? Tezroqmi? Tezroq Ha, bo'lasan? tezroq, tezroq. Faqat sizni ishim yo'q, Iboda ham ishim yo'q. Aha. Mana shu qizni mashinasini titib tashlagani keldik. Qilib olaylik. Ko'p narsa qilamiz, ketamiz. O'zi bardak Давай, давай. Yo, просто hozir hamma qiziqyapti-da o'zingizga. Aka, mana So'rab. Qayerdan boshlaymiz? Men rulga o'tirib ola qolaman. Mashina syomka uy. Aka, bekor botdi lekin to'xtang. Bitta savol bering. Bu yerdaligimizni qayerdan bildinglar? Menga ham qiziqda. To'g'rimi, Ibo? Ha, Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ibo bu yoqqa. Bu yoqqa Ibo. Bu yoqqa. Voy, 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 to'xtang, to'xtang, mana shu yerda ochmanglar, iltimos. Let's go. To'xtang aka, to'xtang. Rostdan aytaman. Falshifkan? Yo'q, qanaqa farq? Voy aka, ogohlan, Ibo sani bor umringni yeyman. Qarang, shunaqa detalni titasizmi hozir shunda mashinani? Ha. Voy, вообще uzoq qolasiz unda, вообще orqa ham bardak. Qiziqroq narsa chiqsa, o'shani sira savolini beraman. Bitta pullaringiz ko'p ekan. Pullaringiz ko'p ekan. Ketdi orqaga bitta kalla tashlaymiz. Voy. Voho! Yo, mana bular ham siznikimi? Maniki. Nimaga razmer nechi ekan? 37. 30 dan oldin ipochikka mashinasini titkilagan deydi. Hech narsa chiqmagandir a mashinasidan. Yo'q, juda ham ko'p narsa chiqdi. Sizniki deb aytdi hammasini. Bu yoqqa-da. Kremlarni. Aytdim, ko'p ko'p bo'pti. Boshim achib ketyapti. Hammasi makiyaj qiladigan narsa. Shuni hammasi mana shu yuzga Hammasi sig'adimi? yuz. Ну, o'zim eng yaxshi ko'rgan narsamni berishimga to'g'ri kelyapti-da, to'g'rimi? Yaxshi ko'rgan цепочка m bor. Kumush berib yubormoqchimisiz? Да. Serios? Да? Bunimi? Ha? Yo'q, buni Ibo bergan. Ibo bergan. Ne, Ibo yana boshqa beradi. Yo'q, Ibo bergan bera olmayman. Ketani, afendilar. Tasha, menga yoqmadi degan narsa bo'lmaydimi? Va unda hozir sizga o'zida man сразу Unaqa narsa дерзкий bo'lmaydi, aytardim. Aka, olib tash qilmang, yig'ishtiring degan bo'lardim. 925 probali kumush, eng yaxshi ko'rgan kumushim. Xohlasangiz o'zingiz bilan tanlaymiz. Xohlasangiz men o'zim tanlab videosini. Yo'q, men sizga ishonaman. Mana sizga ham pulga sotib olib o'tirmaysiz. Aka, og'ir ekan, aka. Ha, Mana shu yerda qo'yib olsam bo'ladimi? ha, bo'ladi. Xullas, bu o'z o'zingizniki. Rahmat. Arzimaydi. Mana shu video 100 mingta layk yig'sa, man Sinora mashinasi sekretniy joyi bor shartini ochib